Hurmatli ayollar, sizlar so'radinglar, biz topdik. Har juma soat 14:00 gacha ayollar uchun va bundan tashqari qolgan kunlari erkaklar uchun Labi Hovuz basseyni sizlar uchun tayyor. Ko'rib turganingizdek, Labi Hovuzda finniy va турецкий saunalar ham mavjud. Narxiga keladigan bo'lsak, bolalar uchun 20 ming so'mdan, kattalar uchun 35 ming so'mdan boshlanadi. Bundan tashqari do'stlaringiz bilan kelib, joylari, choylari ichida bemalol o'zingizga yoqqan taomlardan buyurtma qilib, bemalol maza qilib dam olishingiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, yozni maroqli o'tkazishingiz uchun Labi Hovuz tanlashingiz mumkin. To'liq manzilimiz Izboskan tumani Yakatut qishlog'i, ya'ni Yakatutga kelganingizda o'ngga burilasiz, to'g'ri borib Ara mahallasiga borganingizda Labi Hovuz keladi. Biz Telegram kanalimizda lokatsiya va nomerlar qoldiramiz. Bemalol kelib dam olishingiz mumkin. Barchani Labi Hovuzda kutib qolamiz.